Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve mevvala. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuh. Aziz kadırdan braderler, hürmetli aka uka opa singiller. Bir iki gün oldun menimce bazı mülahazalar borasida mavzu olarak Forex savdo turi to'g'risida avvalroq bu masala to'g'risida to'xtalgan edik. Keyin yana mavzu ko'tarilganda biroz keskinroq bu savdo turini shar'an joiz emasligi to'g'risida gapirgan edik. Savdo turini nima uchun joiz emas degan savolga ya'ni doskanalni kirmagan edik. Sababi u mavzuni umumiy so'ragan odamlarga umumiy suratda javob bergan edik. Bugun o'sha suhbatimizni eshitgandan keyin aynan Telegram guruhlarida 1117 tami a'zosi bor admin Shohjahon degan ukamiz tashrif buyurdilar. Forex masalasi bo'yicha bu kishining o'zlarini da'volari bo'yicha Forex savdosi shariatga muvofiq demoqchilar. Men Forex savdosini shariatga muvofiq emasligini da'vo qilyapman. Hozir o'rtada bu masala to'g'risida jonli muloqotni boshladik. Hech qanday kelishuv yo'q. Bu kishi o'zlari rozi bo'ldilar o'zlarini ko'rsatishlarini va bu masalani ommaning oldida bahslashlikka kelishdik. Xo'p, xush kelibsiz bizni manzilimizga. Alloh xayrli qilgan bo'lsin. Masala Forex masalasi. Xo'p, bu masala bo'yicha biz sizdan birinchi savollarni olamiz. Siz nima asosda Forexni halol deyapsiz? Shariatga muvofiq deyapsiz. 2018-yil. 06-oy iyun bo'lmasam. Fatvo markaziga borilgan. Buniyotdagi og'anim bilan borganmiz. Kim atta borilgan, to'g'risi? Bir bitta borganda 5 tadan, bir bitta borganda 10 tadan. Undan oldin Chorsudagi Xo'jalo Pali masjidi bor, bilasiz? O'sha yerga borganimizda topa olmaganmiz imomni. Kimdan o'sha yerga yuborishgan, o'sha yerdan so'raysizlar. Birinchi kelganimizda bu yerda ko'zanalik shu turibdi, kampir turdi. O'shani esladim. Biz tushuntirganmiz bu ishni, va qanaqa biz ishlayotganimizni. U boshqa nima, o'zimiz ishimiz, qanaqa biz ishlayotganimiz, ana marjinalning hammasini tushuntirib, daskanani tushuntirganimizdan keyin bitta bahs bo'lgan. Uni o'ziga meji saboyan bahs bo'lgan biz bilan bahslashgan va oxiri joizligi chiqgan dedi. Og'zaki olingan. Nimadan joiz deyishgan? Forex savdo qilishimiz islomiy shotda. O'sha aytganligimiz bo'yicha, aytganyapmiz bo'yicha. Undan narsa qilamiz. Forexni sistemasi bittamasda? Bittamasda. Ha, o'sha. O'shani aytmoqchi, o'shani aytib ketaman. Amro, kim gapirib oling? Ha, o'sha. O'shani daskanamni gapiring. Xo'p. O'shani asoslarini tashladim sizga. Bordi sizga ma'lum chuchu. Yo, men kelgani yo'q. Siz gapiravering, men taxminan bilaman Forexni. Biz o'zimiz sistemamizni tushuntirdik. Aha. O'zi Forex umumiy, bu juda katta narsa edi. Juda ko'p. Albatta, opsion bor, futures bor, har xil juda ko'p edi. Spekulyant bor, safety bor, spot bor, har xil bor, misol. O'sha sabab o'shani tushuntirganimizda biz islomiy shot ishlaymiz, shunaqa shunaqa deganimizda. Xo'p, endi yana bitta savol. Islomiy shot nima? Islomiy shot bitta swap bo'lmaydi faqat. Men sizga o'zimni sodda tilimda tushuntiraman. Bitta shu swap bo'lmaydi. Ya'ni bugungi ochgan sdelkangiz ertangi yoki undan keyingi o'tadigan bo'lsa, 2 bo'yicha 2 kunga o'tadigan bo'lsa ham sizdan swap qo'yilmaydi. Ya'ni bankingizga protsent qo'yilmaydi dedik. Ya'ni ribo qo'yilmaydi. Ribo aralashmaydi dedik. Yo'q, bu siz Forex to'g'risida menimcha to'la tushunchaga ega emassiz. Yo'q, nega to'la tushunchaga ega emasman? Swap bo'lmasligi to'g'risidagi gap so'ramadim men. Islomiy shot nima degani? Islomiy shot, men o'zi Forex bo'yicha gapiraman sizga, okay? Yo, islomiy shot haqida gapirmayapsiz. Siz T plus 2 haqida gapiryapsiz. Yo, siz tushunmadingiz. Men T 2 plus qo'shib gapiraman sizga. Men qarang. Islomiy shot deganim asl o'zi chiqish shot bo'lsa-da, islomiy. Islomiy shotda swap bo'lmaydi, swap free degan narsa bor. Ya, tamam. Bu yerda bundoq narsa. Endi boshqatdan aytamiz. Xo'p, biz hozir bahs qilishimiz mumkin, bahs qilishimiz kerak bo'lgan mavzu shariat bo'yicha qilayotgan ishingiz halol yoki haromligini aniqlash, to'g'rimi? Shariat bo'yicha Forex sistemasi bo'yicha amalga oshiriladigan savdo turini shar'iy asoslarini bilasizmi? Shariat bo'yicha
Masalan, bir narsani halol yoki harom ekanligini ajratadigan odam uni qaysi jihatdan ajratadi? Shariat jihatidan ajratadi. Forex sistemasi jihatdan ajrata olmaysiz uni. Masalan, islom ishchotda turibdi degan gap bu sizni qilayotgan faoliyatingizni halol ekanligini bildirmaydi. Bu misoli. Misol uchun, men soqol qo'yib, salla kiyib olib, ribo ishi bilan shug'ullansam, qo'limda soqol sallali odamni qo'lida ribo aylanayotgan bo'ladi. U halol bo'lmaydi, tushundingizmi? Men endi boshqatdan gaplashamiz. Forex masalasi bo'yicha, misol uchun, forexni bir qancha turlari bor. Siz qaysi turga, masalan, contract for difference degani bor. Bora? Shu sistem bo'yicha ishlaysizmi? Yo'q. Buni ishlamaysiz, xo'p. İkincisi, futures forex. Yo, futures işlemiyor. İşlemeyiz. Aksiyon işlemiyor. Hop. Aksiyon forex. Aksiyon işlemiyor. İşlemeyiz. Hop. Forex spread betting. Yok, ne işlemiyor. Hop. Spot forex. Spot forex işlemiyor. Hop. Fiziko forex işlemiyor. Fiziki forex. Spot. Spot forex'ni iki xil turi bor. İki xil turi bor. Bittasi haligi spekulyatsiyondaydi, to'g'rimi? Ikkinchisi amaliy deydi. Amaliy. Siz amaliyda ishlaysiz. Xo'p, endi menga shu amaliyni shariat bo'yicha, shariy istiloh bo'yicha halol ekanligini o'zingiz menga tushuntirib bering. Xo'p, o'rda. Mana shuni sizga eminda mana shu narsani tashadim hozir sizga. Shuni ochiqligiga ko'rsatgan bo'lardi. Bu yerda ko'rsatadigan aniq yo'q. Sharoit yo'q. Zoom bo'lganda bo'lardi. Endi Zoom yo'q. Hozir Facebookdamiz. Men sizga o'shaman hozir. Mana qarang, Forex asos turib Telegramingizga shuni o'kiring. Telegram ishlamayapti-da. Siz aytib o'qib aytavering. Xo'p, mana. Amaliy Forex yuzasidan shariat hukmi. Bunlarni boshlash taklif qilayotgan tashkilot broker davlat vazifasini bajaradi. Shu tashkilot qat'iy belgilangan miqdorda yoki amalga oshirilgan almashuv miqdoridan kelib chiqqan foiz ko'rinishida xizmat haqi olish joiz hisoblanadi. Amaliy Forex'da sotib olinayotgan mablag' brokerga kelib tushishi bilan egalik qo'lga kiritilgan hisoblanadi. Raqamli elektron valyuta ayirboshlashda naqd puldan farqli o'laroq kechikish muayyan mavzuli sabablarga ko'ra bo'ladi deb hisoblanadi. 2 plus usulida ayirboshlashda kechikish davlatlar o'rtasida qonunchilik, boshqaruv, texnologik va tadbirkorlik faoliyatini yuritishdagi farqlar sababli kelib chiqadi deb e'tirof etiladi. Bir tizim tezroq, ikkinchi sekinroq ishlash turli mintaqalarida vaqt tafovuti va boshqa sabablar ayirboshlash kechikishga sabab bo'lishi mumkin. Standartlarga ko'ra shu turdagi nimani standartiga ko'ra? AAOI IFE Islom moliyasi standartlari aytgan bo'lsam, standartlarga ko'ra shu turdagi ayirboshlash amaliyot joiz hisoblanadi. Bu nima o'zi asli? Bu nima tushundingiz hozir shunda? Mana qarang. Men sizga tushuntiraman. Xabarga faqat endi boya tushuntirib o'tdim, bo'lmadingiz. Men daskanani tushuntirmoqchi edim sizga. Bo'ldi, eshitdim. Fikrlaringizni daskanani hamma tushunsin deb. Forex'da o'zi ko'plar qanaqa ishlaydi? Aslan swap bilan ishlaydi va orqasidan odam olib kiradi. Orqasidan odam olib kirgani uchun swap hisobiga u foyda qilsa ham, zarar qilsa ham orqasidan kirgan odamdan foyda emit qiladi. Va kreditni plyucho bilan ishlaydi. Kreditni plyuchoni birga bir qilmaydi ko'plar. Ko'plar birga 100, birga 200 qiladi. Birga 100, birga 200 nima bu? Qo'ygan pulni 100 barobar ko'paytirib olib chiqib beradi broker bozorga. Narsaning uchun unaqa bo'lmaydi. Bu shunaqa ko'rsatib beradi. Ha, ko'rsatib beradi. Shu sizdan ko'proq foyda emit qilish uchun, o'ziga foyda olish uchun. Ha, men sizga o'shani ham tashladim. Hozir to'rtta shu turdan premier qilib, ikkitasi dollar, ikkitasi dollar, ikkitasi funt, funt shu turdan, funt sterling shu turdan tashladim. Mana kreditni plyucho birga bir. Birga bir. I platinum bilan palladium metalni men sizga mana brokerimdagi narxini, qiymatini va ko'rinishini tashladim. Bitta 001, bitta hammasi aniq yozilgan. Ko'plar ishlaydiganlarda unaqa yozilmaydi. Va savol berilganda ko'plar noto'g'ri tushuntirib qo'yadi. Men sizga o'shani bittasini ko'rsatib beting. Mana. Shu. Avvalgi uchun mana. Nomer shoti. Mana Sozoxon Ishniyozov, Patirjon Islamskiy shot. Mana Urgin, Svobodniy sredstvo, plecho 1-1, plecho 1-1. Plecho 1-1. Plecho 1-1. Mana shu tomga e'tibor qilsangiz, dollar, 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 funt. Xo'p. Mana palladium, platinum. Mana yaxshilab e'tibor qiling, mana spread od 4. Stoimost 1 lota 10 troy unsiya. 1 troy unsiya. Stoimost shagasini 0.1. 0.1. Xo'p. Minimum maksimal 1.45. Marjinatini 4.5. Origin limit naq stop order 10. 10 punkt. Xo'p. Kredit plecho islomda nimaga forexni ko'plar harom deydi? Endi bu men o'zimni tushunchamdan ham sizga tushuntirib ketaman birdan. Kreditni plechoda 1ga 100, 1ga 200, 1ga 50, 1ga 10 qo'ygan uchun, ya'ni yo'q pulni broker sizga sizni ko'zingiz uchun sizdan ko'proq pul olish uchun chiqargan uchun uni qo'ymaydi ko'p. Bu hali birinchi etapdagi narsa. Ha, mana birinchi etapdagi shuni aytib ketganman. I menda 1ga 1 kreditni plecho va undan tashqari
Yani az önce sizi korsatıyorum, kanıydı mı? Metal gibi kelleri yemişim. Palacım var, palacım. Bitti, anı korsatılıyor. Bitti, ozgarış yok ki, bala diyor. Bunun gibi azılıyor bana. Bu screen real mi? Hop. Boşkan arsan. Screen, ben yaşlı buna uğrak koydum spesiyonu. Hop, hop. Zoom bu sıra anıtlarımız buldum ben. Çıkarı veriyoruz, odan ben korsum buldum. Ve bundan taşkarı, bu gaplarından taşkarı, bize trade code kanında, slant çıkışı yoktu, orta izin odamı kuramıyorsunuz. Orta izin odamı kuramıyorsunuz. Çünkü diyen de, eğer odam op kıra diyen musunuz, o bu muydu? Slant çıkışı yoktu, bu muydu? Slant çıkışı yoktu, mümkün olmasın derse, ruhsat vermeydi çıkarsa blokki. Yani kaysa blokki birer var ki, bizanki vermeydi. Bizanki eksin blokki, 2014 yıl, bana, ben size getiriyorum, kaç şakalı, Bahra indi, 2019 April, Livan, 3. May 2014, Yardanya, 6. May 2014, Cidde, Saudi Arabia, 8. May 2014. Riyad, Saudi Arabia 15. May 2014, Tunis 27. May 2014, Marokko 31. May 2014, Egypt 21. May 2014 sponsorlar etken yani, Forbes listasında. Hani İslami devletler. Ya İslami devletmez. Ya şundum, hop. Ne yap şundum o? Ne yap şundum ben? Yani adım sor, yani ben size bittim sor kursda mı? Ya nima ko'rsatasiz? Men sizdan hozir shariat bo'yicha gaplashyapman. Yo, shariat bo'yicha men Misr haqida, Saudiya haqida, Dubay haqida gaplashmayapmiz. Yo, tushundim. Misrni, Saudiyani. Sizga tushuntirib ketyapman, Abror aka. Yo, obshiy tushuntirish gap yo'q, tushuntiraverasiz. Obshiy masalan, hozirgacha aytib kelgan narsalaringiz anaqa guruhlaringizda bor. Gruplaringizda uga men tekshirib ko'rganim yo'q, lekin sizni bitta suhbatingizni mana bu Jamshid degan ukamizga jo'natgan ovozli suhbatingiz bor ekan. O'shani oching, o'shani ovozini qo'yib bering. O'tda 90-10 deyapsiz. Menga qilayotgan ishingizni aytib bering. Men Forex sistemasi bo'yicha buni halol haromligini chiqara olmaysiz. Forexning sistemasi bu kapitalizm sistemasiga qurilgan. Bu yerda intoj yo'q. Bilasizmi? Intoj yo'q. Intoj bilasiz nimaligini? Yo'q. Intoj yo'q, ya'ni ishlab chiqarish yo'q, qandaydir bir rivojlantirish yo'q. Faqat raqamlar o'rtasida spekulyatsion yoki amaliy tarzda pulni o'rtasidagi foydasidan olish. Siz misol keltirasiz, shu Forex qo'lga olmaydi, to'g'rimi? Shunga nazar o'tkazib. O'shuning uchun aytdimki, shuning uchun aytdim. Mana hozir biz ikkalamiz. Tushundimman siz, yo tushundimman endi. Ko'p mana qanaqa, men sizni oldingiz kelishdan oldim, bekitmayman. Fatvoni o'qib chiqdim, ko'p davlatlar bergan fatvolarni. 2006 yildagi Makkadagi yig'ilishni ham o'qib chiqdim. Malayziya fatvo berganini, Malayziyadagi ulamolar fatvo bergan 2006 yil. Nimaga fatvo bergan? Slavskiy Forex'ga, eminda Forex'ga harom. Forex'ga fatvo, yo, haromligiga bergan Malayziyada. T+2 ni urfu shar'iy degan narsa bor shariatda. Bozordagi savdogarlar o'zaro bir narsaga kelishib ishlayotgan bo'lsa, o'sha urf bo'yicha u joiz bo'ladi. Yo, o'shani. Bu ta'aruf to'g'risida Imom Buxoriyning sahih to'plamlarida savdogarlarning urflari shariatda dalil degan anaqasi bor. U bo'yicha T+2 ni alohida gapi bor. Men yana qaytadan aytaman, mavzuni tushunganlashtirish, chuqurlashtirish shart emas. Sizning sohangizga Forex masalasi bo'yicha men bitta siz bilan emas, ko'p odam bilan gaplashdim, o'qidim, ko'rdim, mana surishtirib yuribman. Buni umumiy xulosasi, bizda O'zbekistonda Forex bilan shug'ullanayotgan odamlar shariatga muvofiq ish qilmayapti. Men buni aytyapman shariat bo'yicha. Imom Buxoriy, Imom Muslimda sahih rivoyat bor. الذهب بالذهب والفضة بالفضة والتمر بالتمر والملح بالملح والشعير بالشعير سواء بسواء يدان بيدين deganlar payg'ambar alayhissalom. Ya'ni bu tilloni tilloga, kumushni kumushga, bug'doyni bug'doyga, arpani arpaga, tuzni tuzga, xurmoni xurmoga tengma-teng, qo'lma-qo'l bo'lsin deganlar. Bu yerda iqtisodda umumiy strukturani qiymatini buni samani misli deydi yoki samani qiyami deydi. Aniq qiymati aniq bo'lgan masalalar to'g'risida 6 ta narsa asos hisoblanadi o'zi. 6 tani 2 ga bo'ladi ulamolar. Tilla bilan kumush alohida sinf. Qiyami deydi bularni, narx belgilaydigan narsalar bular. Qolganlari misli bo'ladi. Ularni bug'doy bor, ularni masalasi biroz boshqacharoq. Tilloni tilloga teng bo'lish kerak. Endi bugungi kundagi dollar, so'm, lira hammasini tillo hisobida muomala qilinadi. Tilloni hisobida muomala qilinadi bularni. O'shaning uchun bularda dollarga dollar teng bo'lish kerak. Qo'lma qo'l bo'lish kerak. Men shar'iy tomondan aytayapman. Bu hadisdan kelib chiqqan. Masalan, men siz uchun gapingizni uzib yana bir bor.
Keling, mana xilingiz, siz ilm egasisiz, ilm sohibisiz. Mana sizga tenglashadigan shariy jihatdan ilmim yo'q, bunaqa darajada ilmim. Va Alloh bergan ilm bor, alhamdulillah o'rganib kelyapmiz, harakat qilyapmiz. Mana yaqin-yaqingacha ham sizni o'zingizni vizualizni ko'rganman, aytganingiz ham ishdagi to'g'risi. Orada vaziyat bo'ldi, shundan keyin sal qaytdim to'g'risi. Sizni videongizni ko'rganimdan keyin sal boshqacha fikrga borib qoldim. Keling, eng xuddichilarga ma'lum qilamiz. Men o'zimni ishimni tushuntiraman sizga. Hozir boshdan oxirgacha. Boy aytdingiz-ku, siz menga yetib nima ish qilishingizni, qanaqa bo'lishini. Men aytdim, keyin siz xolisona ayting fikringizni. Bo'lmasa bundoq qilamiz. Siz hozir ishingizni halol ekanligini aniq bilmaysiz, to'g'rimi? Yo'q, bilaman. Unda nimaga mendan hozir bu narsani tushuntirib so'raysiz? Men sizga hozir tushuntirmoqchi bo'lmayman. Bo'lmasa, bundoq qilish kerak-da. Hozir mavzu cho'zilib, cho'zaveramiz, mayli. Men suhbatdan qochmayman. Buni shar'an joiz emasligi, shar'an joiz emasligi. Siz aytayotgan amaliy suforiksni amaliy jarayoni hamma joyda bor u. Hamma joyda ishlanaveradi uni. Lekin siz o'sha amaliy swap bilan ishlayapman, islomiy schot deyapsiz. Islomiy schotda ishlayapman degan islomiy tushunchalar, islomiy lug'atlar bilan qilayotgan faoliyatingizda boshqa narsalarni aralashtirib qo'yishingiz ehtimoli ko'proqda, shariatni bilmasangiz. Menga hozir siz ayting, masalan, meni qo'limda 100 ming dollar pul bor. Men sizga 100 ming dollar pul bersam, qanday ishlaymiz? 100 ming dollar bersiz, 52 yil ishlaymiz. Qanaqa ishlaymiz? Bu men siz olgan 100 ming dollar pulingizda, men o'zim ham shotim bor. Просто men Jamshidga kelgan aytdim, yana bir bor sizga hozir tushuntiraman yaxshilab bu narsani. Mani ishim chuqur ish, o'zingiz tushundingiz bu narsani, juda chuqur. Chuqurlashib chuqurlashib ketaveramiz biz ishda, ko'rdingiz-ku, haqiqatan chuqur yo'nalish ko'p, set ko'p. Men 100 ming dollar pulingizni olsam, shotimga tashlayman, o'zim shotimga. Men sizni pulni notarius orqali olaman, yoki tilxat orqali, 3 oydan 6 oygacha. Tilxat bo'lsa ham guvoh. Ya'ni siz mendan olgan 100 ming pul nima bo'ladi sizga? Qarz bo'ladimi? Qarz bo'lib o'tadi menga. Qarz bo'ladi. Qarz o'tadi. 3 oydan 6 oygacha. 1 yilga emas, 2 yilga emas, 3 oydan 6. 3 oyga deyin 300 ming dollar siz bilan kelishdik. Tilxat yo'q, notar orqali kelishuv bo'ldi siz bilan. Siz mendan 100 ming qarz bo'ldingiz. 100 ming dollar oldim men sizdan. Investitsiya qildingiz menga. Endi sodda tilda qarz, investitsiya qildingiz menga o'sha pulni. 100 ming dollar men oldim. Riskga ham sherik bo'lasiz. Foydaga ham teng sherik bo'lasiz. 50 qarz qanaqa shunaqa bo'ladi? Qarzku bu. Yo, qarz, men tushuntirman buni. Men hozir sizga aytib beraman. O'shani savol qo'yyapman. Masalan, turib oling, kechirasiz chunki men. Yo, hozir o'tib ketyapsiz-da boshqa yoqqa. Mana sizga men qarz berdim, 100 ming dollar pul qarz berdim. Siz investitsiya qilyapsiz menga. Qarz emas demak. Yo, qarz emas, просто договор, чтобы sizni men qolganligini tasdiqlashim kerak, pul olganimda. Yo, u gap yo'q. Masalan, notarialni tomonidan tilxat, yozuv chizuv, u bo'ldi, tamom. Uni gaplashmayapti. Sizga men 100 ming pul berdim. Investitsiya qildim. Xo'p, sizga. Nima uchun pul tikdim men? Men investitsiya qildim, savdo sotib qilishim uchun. Savdo sotib qildim. Nima savdo sotib qilasiz? Oltin, valyuta, neft. Bo'ldi. Oltin, valyuta, neft. Neftni qo'yib turing, oltin, valyuta. Xo'p. Sizga men 100 ming dollar pul berdim. Siz oltin savdo sotib qilasiz, Forex birjasi orqali. Xo'p. Endi nima qilamiz? Men 100 ming dollar pulni berdim sizga, 100 ming dollarni schotingizga tashladingiz. Qanaqa qilib siz savdo sotib qilasiz? Bep menga orqali o'tkazaman pulni. Kimga o'tkazasiz? Visa karta orqali, o'zimning shotimga. Schotingizga keyin pulni yo mana qarang, naqd pulni oldim 100 ming dollaringizni. Chenzerga boraman, bep menga sotib olaman. Shu 100 ming dollarga bep menga sotib olaman. 100 ming dollarga menga sotib oldim. O'sha endi kurs qanaqa bo'lsa sotib. Bep menga deganingiz, mana jonli kuzatayotganlar bilish kerak, bep menga bu O'zbekistonga kirib keldi. Anaqa deymiz, nima? Internet tarmoqlari orqali yuradigan pul. Online. Bu online. Bularni ichiga nimalar kiradi? Bu yerda hozir million xil pul bor-da. VMZ. VMZ qaysi biri? Vietnamning VMZ bitta o'zi boshqa yo'q. Masalan, bu yerda dollar, endi VMZ dollar bizning tilda. Dollar, ha. Dollar. Mana VMZ bor, VNY bor, VNR bor. VMZ dollar, VNY euro, VNR rubl. VNY degani bor so'm. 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 Shuni aytyapman. Dollar sotib oldingiz, bo'ldi. Shuni so'rayapman. 100 ming dollar onlayn dollar sotib oldim. Demak, 100 ming meni kupyura pulimmi? Siz onlayndagi pulga almashtirib oldingiz, sotib oldingiz. Almashtirib oldim. Xo'p, qo'lingizda 100 ming dollar VMZ turibdi. Turibdi, premier 100 ming, balki o'sha kurs shu kuni bo'lsa 98 ming bo'ladi. Endi u sotishiga bog'liq. U kak, men sotib olmayapmanmi? So'm borib turib, masalan, uchun so'mni kurs ochib borib, bankdan sotib olasiz-ku, xuddi shuna sotib olamiz biz ham VMZni, VMZni. Yoki bank orqali o'tkazamiz. Bizga VMZni qulayroq, sababi VMZni o'tkazadigan komissiyasi kamroq. 0.08. Ya'ni 1000 dollardan 8 dollar olib qoladi. Agar kattaroq summa bo'lsa 50 dollar olib qoladi. 10 ming dollar bo'lsa 50 dollar, 70 dollar bo'lsa kamroq olib qoladi. O'shaning uchun bizga mana qulay bo'lgani uchun men o'tkazib o'tkazdim. Chotimga tushdi. Sizni chotingizga meni 100 ming dollar pulim turibdi. Siz menga sheriksiz. Xo'p, keyingi ishingiz. Men sizni primo ulayman chotimga. Xo'p, menda telefonimga primo ulayman. Primo ulandi. Men nima qotganimni ko'rib turasiz.
100 bin dolar şunu topladım. Yani kodkenim kod durasız. Misal fayda kıldım bugün 10 bin dolar. Kanaya kadar fayda kıldın işte. Altın satıp aldım. 1320 dolardan. Birzeden. 1320 dolardan Forex'ten satıp aldım. Altın hem sanal mı yok ki nakt mı? Anık mı? Ya şimdi anık satıp aldım ne diyeyim mi? Ya çünmeliyiz. Hazır pullu ve mezze gelendirdiyiz. Altınını kanıma gelendiriz. Altın nakt koruyuz gelmeyiz ki öttü. Altın nakt korum gibi. Ya bana altında kontraktım olamam. Ha şunu et yapma. Altın olmayız siz. Ha altında kontraktım altınlı olamam. Rakamlı kağızda gibi. Rakamlı sifra koy. Sifra koy olamam. Altında aldım 1320 dolardan. Hop. Kaleden nakt düşük et batmış o nakta. Hop 1320 dolardan 100 minge altın aldıyız. Hop. Altın mı? Ya 100 bin dolar hamasını almayayım ben şimdi. Malum bir miktarı aldıyız. 1000 dolar, 10 bin dolar aldım. 10 minge satıp aldıyız. Satarak 10 bin dolar. Hop. Sizge kağız verdi. Mene şimdi birceden tilla satıp aldı degen kağız. Yok, birinci zilgede korunada, halesem çıkar olana. Piçaksız kalıp, mama cevabı yok, biz de sıralı korunada. Lekin tırlanı alamayız. Tırlanı alamayız. Tırlanı, yok, niye olsam bana da, onun için raskot koprak etedi, yugur yugur var az gire. Tırlanı on şey olaydı bize. He, demek onun üstüge yine bir de şartla koşulaydı, alakada. Şuna kalma. Yok, şart koşulmaydı, raskotu olaydı. Ha, hop, tırlanı satıp aldıyız. Tırlanı satıp aldım, 1320 dolar. 1 kilo tırla satıp aldıyız, değilik. 1 kilo tırla satıp aldım, kontraktını aldım, şu tırlanı. 1 kilo kontrakti mende. Tırlan nakt düşüp etti. Hoklasam eğer ne dedi? 1320 dolardan satıp aldım ki tırlanı nakt düşüp etti. Hoklasam satıp alamam zararı diye. Çünkü eğer kamerayı satsam zarar kolamaydı. Hoklasam uşak duradığım olsam tırlanın nakı 1325 dolara çıktı. 1325 dolara çıktı. Faydayı kırıyorum ben. 5 dolar faydadan ben. Her bir gramdan 5 dolar faydadan ben. Uyan internette halas. Hazırca da doğru mu? Yok, hiç olmadı. Ben de böyleyim yok. O mamma cevabı yok. Sekund, sekundan var. Millisekund kadar degen derse. 1320 dolar idi. 1325 dolar çıktı bana. Gram idi. 5 dolar faydadan ben. 1 kilo algandik doğru mu? 1000 gram. 1000 gram 5000 dolar faydadan ben. Eğer 5000 dolar ge, 5000 dolar da zelken yapa degen olsa, sota degen olsa bu sefer 5000 dolar düştü. 5000 dolar geldi ben. 5000 dolar saf faydamız. Çotumuzdaki. Çot plus, 100 bin plus, 105000 dolar buldu. O şey 5000 kârı minisizlik, kârı minisizlik, kârı minisizlik. Şuna kışlanadı, burayı dağmadı. Siz koru bağırsınız. Burayla ki kilişirgen, şu doğu ortakayan kurumuz yok. Kilişirgen kurumuz ki siz bilen koruşarak. Yine bir dramatı bir reşot kılgandı siz bilen. Şu korusturladı bunu, yani sok topkanlandı. Ve o şahane ten yarın siz gibi yaradı. Polis gibi nakt korunuşu. Zarar bu saçı, 100 bin zarar ketti. Yok, 100 bin zarar burada degen stop loss'umuz var mı sen? Stop loss, stop loss degen narsalarımız var. Ya mesela. Yani bunların çünkü bir yirmi, 100 bin zarar burada degenimiz 50 minimum kopla verin. Ne için? Ne mesela ortadan koplayız? Çünkü ben işlet olmam kopulu. Ya siz pul tikme yapsız ki? Ya ben şu tümen bol edetti, ben pul mamul edetti. Ya. Ben şu tümen taşala edetti. Ya siz de şu tümen taşala yaptı, ben 100 bin dolar sizge pul tiktim. 100 bin dolar mine pulum bile apirasak yapsız, pul tikme değilsiniz. Ya, ne kaşılan mıydı, şunu için durmak için ben apirayım. Sizi pulüz yok taşıyım ben, 100 bin dolar. Sizi pulüz dediğin içi de ben pulum bol edetti bari. Haklı sizin. Kaçı pulüz bol edin? Her kıl 50 bin dolar, 40 bin dolar, 30 bin dolar. Ya mesela 100 bin tiktim ben sizge, sizde kaçı pul bol edin? Kendi 30 bin dolar. 25-30 bin atrafa bulalım. Demek ki siz 52-50 zarar koyuyoruz. Ya çünkü diğende işli diğen ben koyuyor, riski ben koyuyor mu? Uşan için et yapın. Bu işini kılıçtan aldın, şeriatta organ iş gereği. Forex'i organ gelsin, gap yok. Organı yapsın, keti yapsın, içi gedi. Sizde hazır aldığınızda kanun kayda fayda. Bu oldu. Halal haram meselesi ki hali kime gelsin? Ya. İşte. Şeriatta el-gurmu bil-curmi diyen kayda var. Tikken adam meblağını hesabadan zarar koyuyor. Hiç kaçan 50-50 zarar koremiz demeydi. Ya siz o şey tikkenmeden zarar korasız ki size. Yapacağım yüzünü hazır. Bana hazır, ben 100 bin tikken bulsam. Siz 30 bin tikken bulsayız. Siz 30 bin güyasız, ben 100 bin güyemem aslında. 100 binli hesabeden güyemem. Faydanı 50-50 mi, 90'ı 10 bin kereşe oranız. Şeriat asası da, şeriatın asası da. Zararını şeriat belgileydi. Siz belgilemeyiz. Elbette. Şimdi diyorsun, hazırki savalımki cevabıyız, doğrumaz. Ben size hazır soru verdim. Bu tepe diyen bir işim kereydi, gapı bölmeyen degen için bu yetkenim yok. Tillanı satı al iş meselesi. Şeriatta caiz mi şuna ki? Tillanı sanal. Tilla al yapman deyip kağızge. Tilla kılışı için yani harajat kılışlık meseleleri şer'an. Siz kontraktın olasız o? Yo. Bu iktisadi tamamdan kare yapsız siz. Yo ben iktisadi tamamdan ben, iktisadi tamamdan ben. Şeriat bu üç eti yapmam. Ben uşan için eti yapmam. Şeriatını... Soru veremem. Bismillah. Ben akarayım. Siz hazır... Et vasıtası, tırla aldığınızda bir kontrakt da vasıtası, tırlamaz da vasıtası, doğru mu?
Hozircha tillamas. Kontrakt olasiz, kontrakt sotasiz o'zi. Odatda 99% hech kim tillamaydi bu yerda. 99% to'g'ri gap. Hech kim tillamaydi, olib sotadi. Yo, oladiganlar bor, kam endi. 1% suv ichida u olib keltiradi, boshqa qiladi, bosib qo'yadi. Endi o'zining yo'li yo'q. Har xil trader bor. Kontrakt olman, qo'limda asnomani ham bor-ku, dokument ushbu u tilning anikligi to'g'risida. U mana sdelkamligi to'g'risida, открытый сделка, men ochganligim to'g'risida, shot manikligi to'g'risida. Bu konkretni yasli narsa-ku, u bu narsaga men bundan narsada agar Hazrat Ali aytganlarki, agar konkretni yasli bo'lsa, gap eshting. Ho'p. Konkretni yasli degan narsa aqlga to'g'ri keladiganki demoqchisiz, to'g'rimi? Albatta. Ha? Agar aqlga suyanganim deydi, mahsini ustiga emas, ostiga mahs tortardim deganlarda, shariatni bay, kitobul bay degan bobi bor. Kitobul bayda eng xatarli region ribo regioni. Albatta. Savdoni 70 dan ortiq riboga tortib ketadigan usuli bor. Savdo o'zi. Alloh taolo Qur'onda savdoni nima degan? Halol degan. Ahallallohul bay'a degan. Savdo halol. Savdoni halol ekanligida gap yo'q. Lekin o'shani davomida Alloh taolo va harromar riba degan. Savdo bilan ribo yomon yuradi har doim. Riboni harom degan. Riboni harom degan. Endi mushriklar nima degan? Innamal bay'u mislur riba degan. Bu nima degani? Ha, savdoim riboga o'xshaydigan narsa-ku degan. Riba yaxshiroq-ku degan. Riba yaxshiroq-ku degan. Dunyo uchun yaxshi-ku. Yo, tushunmayapsiz. Yo, tushundim. Men sizga strukturasini, men yo, buni eshitganingiz bilan men nima uchun bu mavzuni keltirayotganimni tushunishingiz kerak. Siz keltirayotgan korrupsiya yasniku degan gaplaringiz shar'iy asosi yo'q, bo'sh gaplar. U korrupsiya yasni degan gap bilan bir narsa halol halol bo'lib qolmaydi. Bu joyga tushundim men, bro. Tushundingiz-a? Xo'p, xo'p, o'shanchani aytayapman. Hozir. Bir sekund. Ulab boradi. Shu cho'rim. Mana mana shu joyga ham screenshot qo'ygan edim. Sifravo valyuta. Sifravo valyuta deb grupa qaradi. Endi uzr, savolcha aralashtirdim. Mana siz konkret nasi degan joyingiz uzr. Uni to'g'ri gapirdingiz. Men unga hech qanaqa deyotganim yo'q. Riba to'g'risida to'g'ri gapirdingiz. Mushuklar gapini ham eshitganman, o'qiganman, eshitganman. Alloh xolam. Kontrakt asosiga qayta degan bo'lsak. Sifravo valyuta sonli mumkin-ku, to'g'rimi? Endi qaysidir darajada. Sifravo valyuta hozirgi kunda masalan Bitcoin joiz emas. Joiz emas. Hozir fatvo nima uchun? Joiz emas. Deganda men o'zim bilishim bo'yicha asosiy asnomni Bitcoinni bu birinchidan yo'q narsa. Endi men o'zim tushuncham bo'yicha bu Bitcoinni keyin ishlatilish maqsadi asnomni pora berish, ikkinchi teraviz to'lash. Yo'q, endi men o'zim bilganimni aytaman sizga. Do'stim, bundoq narsada Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, Qur'oni Karim biz masalan shariat haqida gaplashyapmiz-da hozir. Pul rizq Alloh taolo beradi insonga. Siz shu rizqni siz haqqingiz bo'lsa, haloldan ham bor u, haromda ham muqobili bor. Siz halolni o'rganib, halol tarafini sizda hozir iqtidor, qobiliyat bor. Iqtisodiy strukturada siz avval pozitsiyani belgilab olib, keyin fatvo qilyapsiz. Oldin pozitsiyani belgilamasdan oldin o'sha pozitsiyangiz, siz turgan pozitsiya shariat bo'yicha halolmi harommi shariat bo'yicha o'rganish kerak birinchi. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ilming bo'lmagan narsadan gapirma. Va la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ilming bo'lmagan narsadan gapirma. Mana hozir shariat bo'yicha so'rayapman sizdan. Shariat bo'yicha foyda ta'rifi bor. Nima degani foyda? Foiz ta'rifi bor. Nima degani? Foiz. Ribo ta'rifi bor. Nima degani ribo? Siz ishlayotgan ishni asosiy lug'atlari bular. Savdo buni o'zining ta'rifi bor. Siz bularni shar'iy istilohlarini, shar'iy asoslarini o'rganmasdan turib bu ishga kirsangiz, xohlaysizmi? Xohlamaysizmi riboga kirasiz? Bu qochib bo'lmaydigan masala. O'shaning uchun aytayapman. Alloh taolo nima deyapti? Ilming bo'lmagan narsa haqida gapirma. Gapirma. Men kecha buni tafsirini o'qib berdim, Tabariyda turibdi. Tabariy aytayaptilarki, buni tafsiri uch xil. Bittasi eshitmagan narsangni eshitdim dema.
Körmegen narsayını kurdum deme. Bilmegen narsayını bilemen deme. Kur'an bunu bizge büyürü yaptı. Bu büyürük bu içe. Hazır. Ben sizi Forex sistemi bu içe örgengen, bilgen, bilimlengenizde bir saat, iki saat hem işte uğraman. Siz ayta uğrasın. Bu real, bu bundak, mandak ketemiz, manak kete uğrasın. Lekin, lekin o sifra boydan aldın. Uca sizi, sizge birgen savalım bu içe kliyetken işiniz naşer iyiliği çıkıp oldu. Sizge ettim, zarar kılsak, ne mi boladı desem 50-50 deyip siz. Kanakasıge 50-50 boladı, şeriyette caizmez. Şeriyette siz bir son pul tükseyiz, ben 99 son pul tüksem, faydanı kedişe uğramız. Ay çizim mümkün, ben işe asası yürüzü yetmem ki, hop, 50-50 fayda kalemiz, bot. Zarar çedilse, bu, endi, tiki yapken pulumunu, namını bilip alışımız gerek. Ben sizge muzarabaga tiktim mi? Yok ki, müşarakaga tiki yapmam mı? Murabahaga tiki yapmam mı? Misal için. Yok ki, inan degen şartname var. İnan şartnamesi tiki yapmam mı? Bunu anıklaştırıp alganımızdan keyin, zarar meselesi keyin kurtarıladı. Muzaraba bo'lsa, siz pul tikmaysiz. Muzarabada siz pul tikmaysiz. Zarar nima bo'ladi? Murabahani bilaman. Muzarabada zarar mehnat qilgan odam mehnatiga kuyadi. Nima uchun? Chunki mehnat qilgan odam pul tikmagan. Pul tikmagan odam pulga kuymaydi. Tushunyapsizmi? Tikkan odam pulga kuyadi. Faqat bunda 100% kuyadi. Bunda faqat o'sha shartlari bor. Ben pul tikkandan keyin shartlari siz xato qilmagan bo'lishingiz kerak, men aytgan yo'nalish bo'yicha ishlashingiz kerak bu. Sherikchilik. Foydadan sherikmiz. Foydaga sherikchilik. Men 70 ming tikdim, siz 30 ming tikdingiz. Foydani kelishaveramiz 50-50 mi, 60-ga 40 mi? Lekin zarar ko'rsak men 70% ko'raman, siz 30% ko'rasiz. Nimaga? Tikishlik nisbati aniq. Siz hozir boshqa savollarga o'tsak, yana shunaqa savol beraveraman. Hozir mana savolga siz aytayapsizki, zarar, zarar 50-50 deyapsiz. Shar'an joiz emas. U tillo sanal, ya'ni internet tarmog'idagi raqamli shartnomalar asosiga sotilayotgan tillo aslida intoj bermaydi. Intoj degani jamiyatga foydasi yo'q narsa. Yer yuzida eng katta kapitalistik sistemani manbai bo'lib turgan Forex kapitalizm sistemi sanki. Ular buni aylantiryapti. Islomiy iqtisod bunga majbur bo'lib qolgan joylari bor. Masalan, ihola bor, subtaja bor, pulni u yoqqa o'tkazish, bu yoqqa o'tkazish, ba'zi shartnomalarga akreditiv ko'rsatish, boshqa masalalarda zarurat bor. Bu zaruratlarga illoki istisno tariqasida joiz ijozat bor. Siz amaliy swap shartnomasi bo'yicha ishlayapman deganingiz, buni mana shu zaruratga xolos. Buni ustiga kirib pul tiksanglar, 4000 tiksanglar 90% men, 10% sizlar, falon tiksanglar 90% foyda, 10% bunaqa deyish shartnomasi bilan shariatga muvofiq gap yo'q bu joyda. Shariatga muvofiq ekanligini isbotlayman deyapsiz. Isbotlamaysiz. Yo, men tushundim. Chunki shariatni bilishingiz kerak bo'ladi bu o'rinda. Yo, aroqa men siz hozir aytgan hamma gapni tushundim. Men oddiy misol aytaman sizga. Siz foydasi yo'q bo'lasiz jamiyatga, men oltindan. Ya, uni qo'ying mayli. Shar'iy nuqtai nazardan gaplashaylik. Biz hozir bahs qilyapmiz. Hozir juda ko'p odam bizni ko'ryapti bahsda. 380 ta inshaalloh. Agar albatta siz masalan musulmon odamsiz. Siz mana bu narsani aytyapsiz-da, men uni nimaga yozganman, men aytdim-ku, keling shuni ochib. Bo'lsin. Qarang, kirib olish kerak. Hozir bo'lmagan bo'ldi men. Mana qarang. Birja Forex islomiy shotda swapsiz, shubha gumondan xolis mo'ndirimizga zid bo'lmagan xolis savdo qilinadi. Men o'qidim uni. Uni o'qidingizmi? Men bitta nazarda tutgan narsa, shu men Forexda islomiy shotda ishlayman. Kreditni pul uchun birga bir bo'ladi. Swapsiz ishlayman. Ya hozirgi masala bo'yicha. Yo, men o'shani aytmayman. Tushundim, nomi islomiy xolosda, faoliyat islomiy emas. Faoliyat islomiy emas. Musulmonlar bunga zarurat yuzasidan kirgan. Buni ichiga kirib olib biznes qilsin, yo'q narsani oldi sotdi qilsin demagan. Yo'q narsa emas-da, bu bor narsa. Yo'q, yo'q narsa. Asli tagi yo'q narsa. Tagi. Aslida yo'q bo'lsa, mana qarang, shu joyga bitta tushuncha berib ketay, agar noto'g'ri tushunmasangiz, abroga. Siz yo'q narsa bo'lasiz. Yo'q narsa bo'lsa, o'sha Forex orqali butun dunyodagi hamma valyuta, etakji Yevropaniki ham, Amerikaniki ham, boshqa davlatlarniki ham, aksiyalari ham
любой нефт нархи ҳам, метал нархи ҳам, ҳаттоки кукуруз нархи ҳам. Ўзбекчада кукуруз, бечинда кукуруз бўлади. Кукуруз нархи ҳам, ҳаммасининг нархи Forex орқали белгиланади ва Forexда талаб ва таклифга қараб у кўтарилиб тушади. Нархи талаб ва таклифга қараб. Ўша сотиб олади, сотади ўшанга қараб. Бу реал бўлмаса, бу қўлга келадиган нарса бўлмаса, бу юқ нарса бўлса-да, қанақа буни ҳаммаси эмас, ҳаммаси эмас. Ўзи bu mavzuga o'sha kirishdan oldin boshida aytdim. Siz Forex haqida tushunchangiz bor. Forex haqida xolos. Shariat nuqtai nazaridan buni muvofiqlashtiradigan manbaingiz, bazangiz yo'q. Sizda nima tushuncha bor? Forexni bilaman. Men ya'ni turgan pozitsiyaga islomda mana bu gap, ha, to'g'ri keldi, halol. Islomiy ishchot, ana ko'rdinglarmi? Islomiy ishchot, ana halol deb ketish to'g'ri emas. Har bitta faoliyat, har bitta faoliyat shariat nuqtai nazaridan javobini olish kerak. Musulmon ulamolardan, butun dunyo musulmon ulamolari bil ittifoq aynan Forexni harom degan. Aynan og'izma og'iz Forex harom degan. Illa istisno tariqata zarurat yuzasidan mana bu jihatlarda T+2 pulni tushishga 2 kundan keyin ish kunida tushishligi bu joiz urfi shar'iy urfga ko'ra deydi. Lekin unda katta miqdorda pul ishlash ko'z nazarda tutilmaydi. Pul katta miqdorda kapitalizm sistemasi bo'yicha aylanayotganligi uchun shu zaruratga tushilyapti. Islomiy bank, islomiy iqtisod, islomiy schot bular nom. Lekin faoliyat islomiy bo'lishi uchun shar'iy asosga ega bo'lish kerak. Hozir yer yuzida nechta iqtisod strukturasi bor, bilasizmi? Juda ko'p. Ya asosiy eng katta gegemonlari nechta? O'zi iqtisodiy filologiyani o'qiganmisiz? Iqtisod haqida tushunchangiz bormi? Masalan, kapitalistik iqtisod bilan sotsialistik iqtisod orasida nima farq bor? Kapitalistik ruschada nima bo'ladi? Kapital, kapitalizm. Kapitalizm va sotsializm? Kapitalizm iqtisodi bilan sotsializm iqtisodi o'rtasida nima farq bor? Kapitalistik ekonomika. O'zi kapitalistik iqtisod nima degani? Kapitalist kapitalist nima degani? O'shaning ismi. Adashib ketgan bo'lsam, kapitalistik ekonomika bilan sotsialistik ekonomikaning razintasi orasidagi kapitalistik ekonomikada ma'lum bir odamlar boshqaradi. Agar men adashib ketgan bo'lsam, ekonomikani ma'lum bir monopoliya qilib, ma'lum bir odamlar boshqaradi, ya'ni qo'liga olib sotsializmdami shu? Sotsialistik bilan razintasi esimga kelmayapti bunaqa to'g'risi. Esimga kelmayapti, men siz bilmadim deng. Bilmaysiz buni. Men sizga aytib aytaman. Bilmadim, lekin bunaqa esimda yo'q to'g'risi. Yo'q, bu mening bilishimcha iqtisodiy institut universitetlarda o'qitilmaydi. Men bilgan O'zbekistonda bu yo'q. Buni islomiy iqtisodni doktorski yozilgan asarlar bor, shu joyda tahlil qilib beradi. Xo'p, qachon kapitalistik iqtisod, qachon sotsialistik iqtisod, qachon islomiy iqtisod bo'ladi? Nomi uzra 1 sekund tushunmabdi narsani qo'yib bersam, inglischam tushunasiz-ku, to'g'rimi? Yo'q, tushunmayman. Inglischam doktor hozir tushunmayman. Uzr, lekin. Ya, Shohjahon, bir narsani qo'yib berish. Yo, o'sha esimga tushib qoldi mana. Yo'q, mana narsa. Yo'q, men hech narsa emas, doktor Zokir Naik ham fatvosi bor-da, Forex bo'yicha mana iminni. Zokir Naik iqtisod bo'yicha mutaxassis emas. Mutaxassis emas, lekin yo, da'vatchi odamda bir narsani kelishib olaylik. Men sizga hali aytdim. Siz o'zingiz olib borayotgan faoliyatni halol deyish uchun u yoqdan bu yoqdan narsa qidirib yuribsiz. Hali Zokir Naikdan mana gapi to'g'ri keladi, hali islomiy shuchot. Misol uchun ancha bo'lgan olib qo'yganim. Men sizga demoqchi bo'lganim, men sal qo'polroq misol keltiray, sizga taalluqli joyi yo'q. Lekin psixologiya bu. Suriyaga borib musulmonlarni jihod deb chaqirayotgan, terror tashkilotlari oldin qo'liga qurolni olib, keyin jihod haqidagi oyatlar mana bizga tegishli deyapti. Tushunyapsizmi? Eshitdim, bu ma'ruzani eshitdim. Tushunyapsizmi? Shu to'g'rimi shu? Bugun ham eshitdim, yo'q. To'g'ri emas. Nima uchun noto'g'ri? Chunki oldin u jihod oyatlarini oldin o'rganish kerak edi. Albatta. O'rganish kerak, jihod nima degani? Hijrat nima degani? Gapni tushunyapsizmi? Tushunyapsizmi? Xuddi shuni sizga olib ko'raylik. Siz iqtisodiy strukturaga o'tirib olgansiz oldin. Endi o'sha iqtisodiy strukturaga tegishli islomda o'tdan-butdan narsalarni qidiryapsiz. To'g'ri emas bu. Men sizga aytdim.
islomiy nuqtai nazardan buni halol degan gapni gapirish uchun islom manbalaridan siz dalilga ega bo'lishingiz kerak. Agar yo'q, dalilga ega bo'lmasangiz, halol harom masalasida sizni mutaxassis bo'lishingiz kerak. Siz mutaxassisdan kelishingiz kerak, oldingizda bir kishi o'tirish kerak. Men u bilan gaplashishim kerak. Sizda hozir islomiy tushuncha, shariatda masalan riboga aloqador nechta hadis bilasiz? Riboga aloqador nechta oyatni bilasiz? Ali Imron al-Baqarada yozilgan Ali Imronni. Yo, bilasizmi shuni ribo? Ribo bilan, ha? Riboning ma'nosi nima degani bilasizmi? Yo, sutxo'rlik boshqa narsa. Sizdan tulishlashmi shunaqa yerlarda aytgan bo'lsam. Ko'ryapsizmi? Sizda sal biroz shoshilinch bor. Ukajon, bir narsani yaxshi tushundingmi? Ilmiy jihatdan yo'q tushundim. Yo'q, tushundim. Masalan, hozir yana tayyorman men. Siz mana shu masala bo'yicha mutaxassis sizga fatvo bergan odamlar bilan gaplashingda oldiga qo'ying. Okay, menga fatvo beruvdingiz. Abror Muxtor Ali degan bitta odam chiqib, menga bu ishimni harom deyapti. Yuring, isbotlab bering endi, deng, olib keling, bu yerda o'tirib yangitdan bahs qilaylik. Chunki hozir biz ikkalamiz tilni tushunmaymiz. Ismini ham bilmaydi, fatvo. Yo, men sizga aytayapman. Men sizga aytayapman. Shoshilmang. Hali yozsiz, hali bu fikr, bu tushuncha, bu intellekt bilan juda ko'p boshqa ishlarni qilsangiz bo'ladi. IT texnologiyada hali oldinda ancha anaqa bor. Forex'dan to'plagan guruhdagi odamlaringizga ayting, uzr, kechirasizlar. Shar'iy nuqtai nazardan hali, shar'iy nuqtai nazardan hali oxiriga yetmasdan turib, men fatvo berib yuboribman deng. Ya'ni sizga fatvo, men hali fatvo berganim yo'q. Siz halol bu, men halol yo'lda ishlayapman. Shar'iyan nuqtai nazardan halol deyapsiz. Bu 1117 ta odamni ya'ni shar'iy nuqtai nazardan moshina aylantiryapsiz. Bu to'g'ri emas bu. Hammaga javobgar bo'lib ketasiz. Hammaga. Biz oxiratga iymon keltirgan odammiz. Rizqimiz haloldan bo'lishni xohlaymiz. Lekin bu xohish kifoya qilmaydi. Ilm asosida bo'lishi kerak. Men aytayotgan gapimni oldin aytganman. Kecha biroz keskin gapirib yorganim, sizni shaxsiz gapirganim yo'q. Men shaxslar haqida gapirmayman. Mana keyin gaplashib, oxirida ma'lumman. Men demoqchi bo'lganim. Avval ham gapirgan edim-da men. Menga ko'pchilik tashadi keyin, yana ketyapti shu narsa deyishdi. Men aytdim, keyin keskinroq gapirdim. Keskinroq gapni foydasi nima bo'ladi? Odamlar "Ha, sen nima deydi? Men hali shuni o'rganib, oxiriga yetib, senga ko'rsataman" deydi. Bu foyda bu. Ilm bu. Siz xafa bo'lmang, Abror aka, tushundim men sizni olib kelgan. Siz aytyapsizku, men sizning gapingizni tushundim, Abror aka. Men sizga tashlab bergan narsaga siz pachtik hech qaysi birini asos deb qabul qilmayapsiz, lekin men ko'pini spetsialni, men buni doktor. Men hali ko'rganim yo'q buni, men sizga savol berdim, o'zingizdan eshitdim, o'zingizdan. Men endi ilmim sizga darajaga yetishga hali ancha. Yo, bu yerda katta ilm kerak emas. Masalan, men biladigan, men o'qigan, o'rgangan mantiq kerak emas bu yerda. Men o'qigan kalom ilmi, men o'qigan tafsir hozir mavzuyimizga aloqasi yo'q. Iqtisod haqida bitta mavzuni gaplashyapmiz. Ribo masalasi. Xo'p, o'sha ribo masalasiga yetyapman men, Abror aka. Men hozir sizga tashlab berdim, balkim keyin ko'rarsiz, balkim inshaalloh hozir ko'rarsiz. Yo'q, tamom. Tashlab bergan narsalarimni ko'ring, asoslarimni. Endi men u narsalarni men siz aytyapsizmi, eshitdim shuncha gapingizni. Men o'qiganim yo'q. Endi men gapirsam aytmaymi ruxsat? Yo'q, siz gapiring, sizni eshitib turibdi. Siz tushunasiz, men gapirib olmayman. Yo'q. Men sizga bergan savolimga shariat bo'yicha javobingiz yo'q. O'shaning uchun aytyapman. Kelib bahs qilib anaqa qilish ma'qul. Kelib bahs qilish. Ha, Wi-Fi ko'dim. Bahs qilishimiz muammo yo'q. Men deganim, ko'pchilik manfaat olish kerak. Juda ko'p odam ko'ryapti. Hozir buni sizni guruhingizga tashlaymiz. Siz hozir sizdan kutiladigan narsa shu. Masalan, hozir men sizga Forex bo'yicha bahslashaman siz bilan deganim deydi. Men Forex haqida o'zim bilmagan masalalarni qo'zg'aganimda menga ikkita savol berardingiz. Men mandraj bo'lib o'tirardim. Bu bilmayman. Aka, oldin Forex ovatda. Ha. Aka, oldin siz Forex haqidagi masalani o'rganingda, keling boshqatdan gaplashamiz deysiz. Madaniy gap shu. Men sizga aytayapman, savol beryapman. Boshqa mavzularga o'tmay qo'yaylik. Shariat bo'yicha siz sizga hozir birinchi oldingizdagi vazifa qilayotgan ishingizni to'xtating. Chunki hali aniq emas. Siz menimcha bilan ketgansiz. Mana bu to'g'ri. Yo'q, yo'q, bu narsa savolga. Xo'p, uzr, gapingizni bo'lim, uzr. Menimcha bilan ketgansiz. Men sizga aytayapman. Menimcha bilan hozir bergan savolimda o'zi boshqa savolga o'tganim yo'q hali. Ikkita savolda o'zi to'xtadik biz. Yana dalish kelsa ketaveramiz. Lekin hozir sizga birinchi vazifa ribo strukturasi shariat nuqtai nazaridan nima? Buni o'rganishingiz kerak. Kapitalizm nima?
Sotsializm nima? İslam iqtisodi nima? Buni o'rganish kerak. Riboni ondan oshiq nazariyalari bor. Riboni aynan sudxo'rlikni ondan oshiq nazariyasi bor. Ribo degani foyda degani o'zbekchada lug'atda. O'sti degani. Rabo yarbi tarbiya borki bizdagi. Tarbiya degani tarbiyaladi, o'stirdi degani. Ribo bir pulni, o'sha pulni o'ziga o'stirish degani. Pulni o'stirish harom emas aslida. Faqat u kapitalistik sistemi bilan o'stirsa harom bo'ladi. İslomiy iqtisod bilan o'stirsa harom bo'lmaydi. Tushundingizmi? Buni kapitalizmni bilmasangiz, sotsializmni bilmasak, uni o'rtasida muvozanatni saqlab turgan islom iqtisodini bilmasak ikkalamiz ham. Unda biz riboni halolini bilmaymiz, haromini bilmay turaveramiz. O'shaning uchun sizga hozirgi vazifa, hali vaqt bor, shoshilmang. Yoshingiz hali inshaalloh yoshsiz. Siz borib boshqatdan o'rganing. İslomni o'rganing, shariatni siz ishlayotgan masalalar bo'yicha javobini o'rganing. Keyin keling yana bahslashamiz, o'tiramiz. Endi aslida sizga o'xshagan yigitlar Forex'ga muqobil bitta narsa tashkil qilishingiz kerak aslida. Men doim buni taklif qilaman. Hozir kuchimiz yetmaydi deydi, yo'q, yetadi kuchimiz. Kapitalizm cho'kish arafasida. Kapitalizmni sizga aytaymi degani, kapitalizm kapital so'zi ustiga qurilgan sistema. Sarmoya faqat ish hal qiladi. Sarmoya, kapital sarmoya degani. Kapitalizm sarmoyadorlik sistemasi. Bu nima degani? Mendan 100 ming dollar pul alasiz, bo'ldi, men 100 ming uchun foyda ko'rishim kerak. Tamam, men bilmayman deyman. Nimaga? Chunki 100 mingni menda nazariyasi bor. Men 100 ming pul topganmanmi? Ha, bunga foyda olishga haqqim bor. 100 mingni topguncha xavf meni bo'ynimda bo'lganmi? Ha, foyda olishga haqqim bor. 100 mingni to'plab bera oldimmi? Ha, foyda olishga haqqim bor. Bu kapitalistik sistema. Forex 100% kapitalizm sistemasi. Siz aytayotgan mana shartnoma bor, mana nazariyat bor deganlaringizni hammasi, men buni doktorskini tarjima qilganman mana bu masala bo'yicha. Buni hali tarjimasi chiqqani yo'q, lekin tahrir qilyapmiz. Bu kapitalizm sistemasi. Shariatda qarz, boshida sizga savol berdim, qarzmisam ha dedingiz boshida. Qarzga foyda bo'lmaydi. Kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Har qanday qarzga foyda kelsa riba bo'ladi. Men deganim yo'q, buni detalga kirmaylik. Shohjon, hozir vaqtingiz ham kamroq. Vaqti ketkazmaydi, bizning boshqa ishlarimiz ham bor. Men o'zi vaqt menga vaqt berasizmi? Yo'q, bemalol sizga vaqt beramiz. Masalan, imkoniyatingiz bor, guruhingiz bor, alohida chiqib gapiraverasiz. Men sizga mana 100% turibman, vaqtim yo'q deb o'rtadagi odamga aytdingiz, men sizga aytayapman, vaqtim umuman yo'q meni. Rostdan ham yo'q. Men qochmayman hech qachon. Men bu masalalarda ummatga foydali bo'lgan masalalarda qochmayman. Men har doim bahsni bilmagan mavzuyimga kirmayman. Bilmagan mavzuga kirmaslik Allohning buyrug'i. La taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ha, ilm bo'lmagandan keyin kirmay masalaga deydi Alloh taolo. Bilmagan narsangizga kirmang, kirmay masalaga. Agar shundan foyda qilaman, yo'q, men buni topaman oxiriga desangiz, sizga muhlat bor bemalol. O'rganing, o'qing, shariatdagi ribo haqidagi hadislarni to'plang. Turibdi o'zbekchasi. O'rganing, bitta ahli ilmni topib olib keling o'zingizga yoki boring oldiga. Aka, mana mana shu masalalarni men nima deyman? Uni o'rganib strukturasini chiqaringda, to'g'ri, men ham bitta xato qilyapman bo'lishi mumkin. To'g'ri, balki diniy idoradagi siz bilan gaplashgan odamlar to'g'ri aytayotgandir. Misol gaplashganda, misol uchun aytayapman. Misol uchun. Agar shu masala bo'yicha ochilsin, xalq millat foydalansin, gap yo'q. Payg'ambar alayhissalom mo'min odam foydaga haris bo'ladi deganlar. Foyda halol bo'lish kerak. Birinchi o'rinda halollik turish kerak. Foyda keyin ikkinchi o'rinda turadi. O'zi halol bo'lsa foyda bo'ladi. Harom foyda emas u. Harom dunyoda ham zarar beradi, oxiratda ham. Biz nima uchun chigal joyga tushib qolganmiz? Chunki sistema kapitalistik sistema. Sotsializmda sarmoya yo'q. Sizga tushuntirib ketay yana. Sotsializmda sarmoya emas, mehnat kuchidan foydalanadi. Sotsializm u jamoaviy degani. Bir jamoa ishlaydi, oylik berasiz, bo'ldi. Asosiy davlat oylikni beradi, tarqatadi. Biz bundan ham gibrid bo'lganmizda biz. Biz sotsializmimiz iqtisoddan chiqib kelgan odamlarmiz. Biz endi kapitalizmga o'tyapmiz hozir. Lekin hozir asosiy aholimiz musulmon bo'lgani uchun aytyaptiki, to'xta, bu ish halolmi, harommi? Bu katta yutuq. Halolmi, harommi degan narsani so'rayotgan xalqimiz islomdan savol so'rayapti. Foyda ekan, halol ekan deb ketmayapti. Bitcoinga o'zidan o'zi pulni tikmayapti.
Forex'ga o'zingizni tikmayapti, so'rayapti. So'rasa aytamiz, shariat bo'yicha mana bu to'g'ri emas, lekin real hayotda bo'lib turgan sistema u. Foydalansa bo'ladigan jihatlari juda ham mizir. O'sha jihatdan foydalansa bo'ladigan joyi bor, lekin buni bilmasdan turib, islomni tushunmasdan turib, shariatning asoslarini o'rganmasdan turib kirib, mana biz islomni ishchot ishlayapmiz, bizniki to'g'ri deb ketish to'g'ri emas. Tikayotgan odamni pullariga javobgarlik bor, dunyoda ham, oxiratda ham bor. Shuning uchun masala shaxsiy emas. Mana meni ko'rdingiz. Yana aloqaga chiqsangiz, bu masala bo'yicha yana inshaalloh vaqt ajratamiz. Siz biroz o'qing. Shariat bo'yicha riboni strukturasini o'rganing. Ulamolarni qavullari, fikrlarini o'rganing. Riboni ba'zi jihatlarida ulamolar ixtilof qilgan. Ba'zi jihatlarida. O'sha o'sish bilan foydani o'rtasidagi farqni aytgan. Masalan, foiz, men bir joyda gapirdim. Foiz harom emas. Foiz harom emas o'zi. Ribo harom. Nima degani desa, masalan, siz men bilan savdo qilyapsiz, foydani 50%ga 50% kelishyapsiz, to'g'rimi? U foydadan foiz kelishyapsiz. U ribo emas u. Yoki men sizga mashina sotyapman. 10000 dollar naqdga. 1 yilga men 30% ustiga narx qo'yaman deyapman. Mashinaga narx qo'yapman. Nasiya savdo bo'ladi. Bu halolmisa halol. Bu yerda foiz ko'rsa yo'q. Bu yerda foiz pul ustiga pul emas. Mulkni qimmatga sotyapman. Chunki inna fi zaman hissatun minasaman degan qoida bor. Zamonda narxni haqqi bor. Vaqt kengaysa narx qimmat bo'lish joiz shariatda. Faqat u bad bo'lish kerak. 1 yilmi 1 yil. 1 yildan o'tib ketsa cho'zilmaslik kerak. Narx oshmaslik kerak. Mana bunga o'xshagan juda nozik nuanslar bor. Ularni o'rganmaguncha bu mavzuga tushunib vaqt bersin. Xo'p. Gapiring. Xo'p, men sizni hozir tushundim to'liqcha. Endi sizga qarz dedingiz, o'shani kutib ketsam men sizga. ICG degan kompaniya bor edi. Men bu ishni investitsiya obro'larni pulga aylantirish boshlagan bo'lib 2 yil bo'ladi. Keyin oshadim 50 yil bo'lib qoldi deydi. U kompaniyalar ochilib, choy ishlaydi. Ular yuridik shaxs bo'ldi. Konsalting markazi ochdi. Siz kelasiz-da, misol uchun 10 ming dollar, 50 ming dollar bersangiz, sizga ular aytadi, "Sen o'zingning nomingni, familiyangni ustingga shu ochyapti, siz o'zingiz nomingizga, sizga ular dogovor deb otib qo'yizga ofitsialni pechati bilan o'zini. Ular xizmat ko'rsatishdi, tengi 100 ming so'm yozibdi. 100 ming so'm to'lavasiz kassasiga borib, uyingizga qo'liga beryapsiz, sizga ular xizmat ko'rsatish konsalting center'dan maslahat berdi deb beryapti. Lekin nasi hammamiz elik. Misol bitta inson keldi, siz keldingiz bitta insonni oldiga, o'sha kompaniyani xodimini oldiga, sizni pulingizni olib shotingizga tashlab beryapti. Siz ko'rib turibsiz uni misol uchun. U bitta sayt, ya'ni любой odam ochadi degan sayt bitta oddiy. Bizlar odam uchun ishonyapti deb pul qo'yibdi. U hech qanaqa tilxat yo'q, hech qanaqa notarius yo'q, hech qanaqa isbotlar bera olmayapti. O'sha misol qaysi yopilib ketdi, United yopilib ketdi. Yaqinda Umma Finance degani bor edi, Dubai, u yopilib ketdi. Juda ko'pdi men 2 yil davomida pulni aylantirish boshlaganimdan beri men juda ko'p ko'rdim. Ancha odam puli kuydi. Ko'p mana oldimga keldi. Mana bunaqa bo'ldi. Nima qilsam bo'ladi deb qolmay tushuntirdim men ularga. Borib mana bunaqa qonuniy jihatdan ham va bu o'zim soham bo'yicha tushuntirdim men nima qilish mumkinligini. Qatki zal. Shu zal baqsa bo'ladi bizda. Qatki qaysi Yevropaning qaysi davlatiga chiqib qatki mesifasi zal baqsa nima ko'rish uchun kim qanaqa chora ko'rish mumkinligini deb tushuntirdim. O'sha sabab qancha xizmat ko'rsatish bo'lmasligi uchun men agar yuridik shaxs bo'lardi, yuridik shaxs ochsam firma ochsam 5 ming ketadi. Pul ham ketmaydi guruhga. Tekinku undoq ozgina xotirasi bor. Firma ochib, o'sha xizmat ko'rsatish qilsam bo'lardi, lekin degan joyi bor. U odamga qanaqa qilib u odam sifatida bera oladi shu men bundan pul olganim o'sha narsa bo'lgani uchun istisno deysiz-ku. Istisno sifatida qarz, ya'ni qarz yoki tilxat yo'q, natarius qilinmoqdi. Sababi u odam mana shunaqa holatlar ko'payib ketgani uchun shunaqa holat bo'lmasin degan maqsadda men o'zimdan chiqqan fikr bu. Menga birov investor kelib turib, menga nechtasi kelgan misol uchun. Hozirgacha bor. Tilxat natarius kerakmi, shu ham qo'y, anchadan beri ishlayapmiz, qancha pulimni qaytarib olgan kerak emas. Yo'q, bu to'xtang deyman. Yuring natarius tilxat deyman. Bo'lmasa olmayman deyman. Chunki belgi bo'lishi kerak, pul oldi berdi bo'lganda. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam iminda shu narsani men o'qigan edim. O'shaning uchun shuni qattiq ushlaganman. Qolgan asoslarga kelgan bo'lsangiz bir ko'rib chiqing siz inshaalloh nasib qilsa. Baqolingiz ko'rib chiqing. Xo'p, ilm jihatda men yo'q. Do'stim, bir narsaga siz men tushundim sizni, gapingizni tushunib bo'ldim. Men inshaalloh o'rganib kelaman buni. Siz o'rganingda faoliyat to'xtating. Men sizga aytayapman, shariatan joiz emas. Men sizga da'vo qilyapman. Men gapimga javob beryapman. Forex shar'an joiz emas. Bu gaplarimizni ichidan mana bunday dedik-ku deb ketmang ertaga. Men sizga aytayapman. Siz boshqa mutaxassislarni olib keling, o'tirib gaplashaylik. Menga isbotlab bersin halolligini. Shar'an joiz emas. Daim bilan qarz o'rtasida farqi bilasizmi? Yo'q. Nimaga shug'ullanyapsiz bu ish bo'yicha?
Hazreti Umar bozorga kirib so'rardilar. Shariat bo'yicha mening nom bilasanmi? Yo'q desa urib haydardilar bozordan. Bizni bozorlarda shariatni savdo to'g'risidagi ilmini bilmagan odam savdo qilmasin. Nimaga deganda 70dan ortiq xatari bor. Savdoni atrofida 70 ga yaqin riboni xatari bor. Riboni gunohini bilasiz. Albatta. Uni bilmasdan tushib qolsangiz kim javob beradi unga? Men sizga aytayapman, bitta masalaga shar'iy nuqtai nazardan javobingiz yo'q. Hozir siz har bitta gapimni qandaydir asosiga javob berdim-ku degan muhit yaratmang. Siz men keskin gapiryapman. Forex savdosi shar'an joiz emas. İlla istisno tariqasidagi gap sizni faoliyatingizga aloqasi yo'q uni. Hamma qiladi uni misol uchun. Pul o'tkazishimiz bor, oldi berdimiz bor, gap yo'q. Lekin shariatga muvofiq buni tepasida odamlardan 4000 dan 40000 dollargacha 50000 dollargacha pulni olib, 50 ga 50, 90 ga 10 foizdagi sherigimiz qilib. Yo'q, yana siz tushunmayapsiz. Men sizga yetkazdim. Shar'iy nuqtai nazardan yetkazdim. Bu yerda juda katta jamoat ko'rib turibdi. Buni kesib hammasini tarqatishadi. Men qo'ygan suhbatni siz guruhingizga qo'ymayapsiz nimagadir. Qaysi suhbatni? Kechagi oldingi suhbatlarni-da? Yoki kimdir? Bu suhbatingiz o'sha suhbat oxirida gaplashamiz. Keling, shuni gaplashib yuring. O'sha suhbatingizni xolisiz eshingizda ham aytgan gapingiz. Nimasinda? Siz mana ishimni gapirgansiz debdi. Keyin kirib, inshaalloh, subhanalloh, alhamdulillah, mashalloh gapirgansiz. Men mashalloh har doim aytaman. Ya siz haqingizda gap yo'q edi. Men gapirib olay, iltimos. Siz haqingizda gap yo'q edi. Men sizga aytdim, shaxslar haqida gapirmayman men. Nomingiz yo'q, eshitdim. Uppam aytyapsiz-da konkretni, aka. Aniq yo'nalish bo'ldi-da, men yo'nalish yo'q. Biz mana tijoratchimanda, atrofimda mashaalloh, inshaalloh, alhamdulillah deb 100 ming, 200 ming, 500 ming dollargacha pulimni uxlatgan odamlar bor atrofimda yurib. Men shuni aytayapman. Bu bitta siz emas. Lubor atrofingizdagi odamdan so'rang. Hammasini shu oldida puldorligini ko'rsa, shariatga moyilligini ko'rsa, inshaalloh alhamdulillah, yo inshaalloh alhamdulillah aytdim-da. Shar'an to'ppa to'g'ri, okey-sokeydan bu yaxshi. To'ppa to'g'ri, lekin siz qilayotgan faoliyatingizni islomiy lug'atlar bilan halol qilib ko'rsatishga urinishingiz noto'g'ri. Siz emas, hammani. Bu hammaga tegishli bu. Siz konkret forexmi, forex tili bilan gaplashavering. Va shar'iy nuqtai nazardan agar isbotlab bera olsangiz, men chaqirdim, men ikki kundan beri qidiryapsiz. Mana gaplashyapsiz. Yo'q mana. Yo'q, sizda siz qabul qilmayapsiz chiqaysiz, ko'rgizam kelyapsiz. Yo, nima ko'raman menga? Nimani ko'raman? Siz masalan shariatni buni o'shani kelib, mana bitta og'izma og'iz gaplashadigan bitta odam bo'lsa, o'tirib gaplashaylik. Kesin gaplashaylik, gap yo'q, lekin hozir men sizga aytayapman. Qarz bilan dayinni farqi bor shariatda. Uni o'rganaman men, avvalo tushundim men sizga. Alloh taolo yozish haqidagi oyatni dayinga aytgan. Idza tadayantum bidaynin fatabayyanu degan. Idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuh degan. Ma'lum bir muddatgacha dayin shartnomasi bo'lsa, yozib qo'yinglar degan. Yozuvchizu gap yo'q, ular haqida gap yo'q bu yerda biz. Biz uni shikal bu yerda demayapmiz. Ishkol forex savdo birjasi shar'an 99% ulamolar rad qilgan. Butun dunyo musulmon ulamolari buni harom degan. Buni har bittasini alohida sanab ham chiqishgan. Yuqorida ko'rib turibsiz o'zingiz ham. Islom moliya iqtisodiy strukturasi haqida alohida ulamolar ishlayapti buni. Endi joiz degan joyi istisno. Har qanday qoidaning istisnosi bor. Shuning uchun u istisnodan foydalanib eshikni katta ochib yubormaslik kerak. Hozir siz haqiqiy ma'noda musulmonsiz, halol harom farqiga boryapsiz, halol orqasidan yurgan odamsiz. Faoliyatingizni muzlatasiz. Agar borib aytasizki, do'stlar, birodarlar, men buni shar'iy tomonini o'rganib, agar haqiqatda shar'iy tomondan halol bo'lsa, har qanday odamga yuzma-yuz o'tirib javob bera oladigan bo'lsam, boshlaymiz desiz, men o'zim pul tikaman sizga. Investor mitarli, Alloh shukr. Misol uchun deydi. Tikadi-da, chunki siz uni shariatni bilmasdan foydadan va'da qilganingizdan keyin. Shariatni bilgan odam bir tiyin pul tikmaydi sizga. Qarang, mana bunaqa tushuntiring sizga. Men tushundim sizni, rahmat sizga. Alloh rozi bo'lsin. Qarang. Men qotgan 10 ga 90 ni motorligini tushundim. Men uni tan olaman, Allohning guvohi. Alloh guvohi, tan olaman. Men o'zgartiraman inshaalloh. Xo'p, shu kungacha qilganingiz nima bo'ladi endi? To'xtataman hammasini uzatib. Yo'q. Qilgan foydalaringiz nima bo'ladi? Qilgan foydalarim savol orqasidan savol chiqadi. Shuning uchun o'zingizni qiynamang. O'zim qiynamayman, men gapirib olay, xo'p, avvalo tushundim. Lekin
Forex'i iminle İslam yaşadı. Forex'i işlerse ben swaps işlerse kendim, kreditini pul için, birge bir işlerse kendim. Böyle bu için ben özümde demeyiz uyarınız var. Ben o şahane keli, ama o yatıramız 10.90'da. Lekin Forex işlerse ben doğum ettiremendi. Şariyat cihette, ben yakışıyla uzman var yani. Aldım iki adam yap gelin, ot kızıp sizden yapacağım inşallah. Valla da şu ne kısa? Ben bilmedim. Lekin şer'an caiz mi işleyetkeniyiz? Ben yet kazdım sizge. Kabul kılıç sizden. Ben mecburlaşı yok şariyette. Lekin ben bilgen dersen yet kazdım. Forex kapitalizm sistemesi Müslümanlar onge mukabil yaratmagunca muamma problemi bola uğradı. Bazı iktisat boyunca dünyada Müslüman ulamalardan kimler tanıyız? İktisat boyunca. Mesela Zakir Naik iktisat boyunca mutahassimez. Davetçi Allah umrunu uzak kısın. Yapıyor. O iktisattan delil keltirilmeydi o adamla. Biles mi? Bitti adam biles mi? İşte diyen damlalarım yok, saçımız. Abdullah damlalar, özümüz damlalar işte ama dünyada çok damlalar işte. İşte mi? Ya şimdi mi? Siz biz ilim hakkında yaplaşıyoruz. Ya elbette ben. Biz davet hakkında mıyız? Pakistanlı müftisi var. Muhammed Taqi Usmani Hafizahullah. Biz kildi o adam. Yeryüzü de, hadir gökünde. Müslüman ulamalar içi de mümtaz adam. Mümtaz. Yani tengi yok adam. Bu adamın iktisat strukturası boyunca bütün dünya Müslümanları, ulamaları bitti gapını yaparsa, bu adam ularga karşı yaparsa, bu adam gapını alışadı. İktisat boyunca güçlü adam. Kitabı Büyü degen kitabı var. Buhus degen kitabı var. Bu adamın. Buhus'un tercümesi bugün. Kitabı Büyü tercüme kılın yaptı. Ulamalar işle yaptı. Özbek Müslüman ulamalarımızdan bu hakta işle yaptı. Bu adamını Pakistan'da suikast kılıştı. Şu adamga. Nima uchun? Çünkü ana shu sizga o'xshagan musulmon birodarlarimizga islomiy yo'nalish bo'yicha iqtisodiy yo'l ko'rsata oladiganligini bilgani uchun. Hozir meni gaplarim asli hozir bilan gaplashayotgan gaplarimiz kichkina ofisda gaplashyapmiz. Buni kengaytirsangiz, kengaytirsiz. Amerika bilan musulmonlar o'rtasidagi gapga o'xshagan gap bu. Tushunyapsizmi? Tushunaman. O bu strukturanı yapış için Kuveyt'te İslam banki, İslam strukturası, iktisadı bu içe katta konferansı buluyordu. Oldu. Taqi Usmani barı bu şecayda sohbet kılıçları kere gidi. Suikast uyuşturuştu. Suikast uyuşturgeller tapılgeni yok. Pakistan'da kimge suikast uyuşturulsa tapılmasa Amerika işi buladı. Özünü adamlarımızı tapadı bunlar. Tapadı. Şunun için dostum, bu gaplarımız bana yazıda bitti, kança ketti kaldı tahminen. Bunu kaytadan borup eşitesiz. Bir saat bitti. Kança kub gaplasak yani çözüle uğradı. Umumi başlanışı şu. Hadir kıla degen iş şeriatını örgeni. Şeriatını örgenip kiyin hareket kini. Siz kıla degen işi izge. İşi izni strukturası, rakamli teknoloji, IT teknoloji. Bu devam et uğradı. Onu, yani bu devam et degeni, bu işi devam ettirin degenimmez. Bu hayat şunda keti yaptı. Bunu öte yaptı hamme. Blockchain'ler anakı utadı berber geleceğinde bu dolar sistemesi sistemesi uzgarış ihtimali var. Şimdi biz bugünkü sohbetimizdeki manfaat şu olsun ki bilmezden turup yapırmaslık gerek, örgenmezden turup kirişmaslık gerek. Örgeniş gerek, keyin kirişiş gerek. Anakamız var. Topalıyız birbirimiz, topalıyız. Bir de sorun kaldı sizde. Piramide degen caiz vardı. İmin de ben de şimdi yapar var sizde. 1990'da çünkü başka kutbala var. Forex'de misal için bitti ben demez. Başka kutbala var. 30.000 TL, 40.000 TL, 50.000 TL, 100.000 TL anşoluyla var. Sonra dedim ben kimle gidin için başka kutbala. Ben öyle bilen bir sivazım yok. Belki koruşkendir, ben kaçandır. Öyle bilen. Başka traderler kop Özbekistan'da. Lakin aslında o traderlerin hiç kaysın böyle. Tılkattan ne tabi son olmaydı. Aslında hamlesi kredi bir çoğuna işliyordu. Birge 200, birge 500, birge bir işleyenler değil mi? Bu kent, bunlarımı özüm tanıyım ben. Yüzümde. Şahsen o şahsen biz özümüz birge bir işleyeceğiz aslında. İşte bu tül yom pulumuzu hani aralaşıp olmazdı, kredi aralaşıp olmazdı. Hani, bu kozumuzu şan alakamazsın diye nasıttı. Sonra bunların kendi bu arada. Piramide hakkında sizi yapar gelmiyor mu? 10.90'daki şabak... Şabakevi... Şabakevi izin. Şabakevi izin ben nasıl kir olmaya işleyen dedim. Şabakevi çünkü hali yana sağol bir iş yaptı da. Kur yapsın ki kurcada biri yaptı. Piramide hakkında. Sohbatı içi de piramide mi etiket yapma. O piramide başka sistemi. Sizin işinizde piramide yok. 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 Siz etiketkenim yok. Ve siz o şey Forex hakkındaki mesela diyeyim aynen şahsiz hakkında yap yok. Ben Forex hakkında yapır yapma. Forex caizmez. Şabakevi piramide caizmez. Ha?
Bunga o'xshagan ribo sistemalar joiz emas. Yana aytib qo'yasizki, kredit joiz emas. Kecha anaqaga aytibsiz, kredit haqida men fatvo bermaydi deyapsiz. Men fatvo bilan hukmning o'rtasidagi farqni ham bilmaysiz. Buni o'rganing. Men kredit haqida, kredit degani qarz degani o'zi. Asli qarz. Qarz joiz o'zi, lekin qarz ustiga pul olsa joiz emas. Kredit joizmi deb so'rasa aytaman men, kredit nima u deyman. Menga aytsa-ki, so'm berib ustiga pul olmoqchiman desa joiz emas deyman. Bu fatvo bo'lmaydi, bu hukm bu. Shariatning hukmi hech qachon o'zgarmaydi, lekin fatvolar o'zgaradi. Shuning uchun yana bitta gap sizga aloqasi yo'q, men kecha bittasi odam menga narsa tashab olibdi. Mana bu paradistlar borkan u atlasdan kiyib yurgan xotinlarni ishtonni kiyib yurgan hezalaklar. Bular harakat qilyapti, kelib shu Abror Muxtor bilan gaplashsa-da, Abror Muxtor ular bilan janjallashsa-da, keyin ular reyting olsa o'zicha. Piar. 3-4 ta jurnalistlar qanaqadir PR-larni qildi ular haqida. Men o'sha gapingizni bo'ldim. O'sha joyda hozir gapim oxirigacha, o'sha joyda aytayaptiki, Abror Muxtor aliga anaqa qilib qo'ydik, nima deydi? Ijtimoiy tarmoqlarda chiqib gapib cheklab qo'ydik debdi. Meni cheklab qo'yganimish. O'zini erkakligi cheklanib yotibdi. Qani qaraysiz, gapirgan bo'lsa to'g'rimi? Uni kimligini bilmayman, nomini ham aytishga o'rni nomus qilaman. Uni nomini aytsam, men zubni pasta bilan og'zimni yuyman. Isqirt iflos odamlar. Shular meni cheklab qo'yganimish. Xohlagan paytda jonli efirga chiqaman. Meni ishim taqozo qilmayaptiki, jonli efir qila olmayapman. Bu bir. Ikkinchidan u aytayaptiki, qilayotgan ishing shariatga ko'ra harom, bilasan-a deyapti yondagi odam. Ha, harom deyapti. Tashaysanmi, qachondir kelib shu ishni tashaysanmi desa, ha, endi ashula aytisham harom, musiqa Qur'onda harom deyilgan-ku deydi. Bu nima degani? Bu inson psixologiyasi. Buni falsafada shunaqa gap bor. Sizni bitta xatoingizni aytsa bir odam, insonda shunaqa psixologiya bor. Agar xolis bo'lsa aytadiki, to'g'ri, xato shu, to'g'rilashim kerak deydi. Xolis bo'lmasa, to'xta deydi. Mana bu ham xato-ku deydi. Lekin sizni xatoingiz narigi xatoni misol keltirish bilan oqlanib qolmaydi. To'g'rimi? Tushunyapsizmi? O'shanaqa deyapti. Musiqa aytish harom ekanda, bunga indamaslik kerak emish. Bu qo'pol misol keltiryapman hozir, men o'rni kelganda aytib ketyapman. Sizga aytayotgan gapim shu. Boshqalarni misol keltirish bilan qilayotgan faoliyatimiz oqlamaydi. Biz birinchi o'zimizga javob beramiz. Shariatdagi o'zimizga javob beramiz. Kredit haqida falon narsa deya olmaydi deyapti bu odamdan menga. Men aytamanki, deya olaman. Men din shar'iy nuqtai nazardan hech qachon senzuraga rozi bo'lmaganman. Shariat nima degan bo'lsa aytaman uni. Lekin har kimni zakazini aytmayman. Menga mana buni gapirib bering, buni gapirib bering, men otarchi emasman. Menga kimdir zakaz qilsa gapirib beradigan. Lekin qachon nima gapirishlikni o'zim qaror qilaman. Ulamolar bor, ustozlarimiz bor, kelishamiz, gaplashamiz. Forex to'g'risida 20 ga yaqin O'zbekiston, butun dunyo bo'yicha o'zbekzavon musulmon ulamolarning maslahati yo'nalishi bilan chiqib gapirdim. Abror Muxtor o'zi gapirgani yo'q. O'tda men orqada meni bilimim bor, o'qiganman, o'rganganman. Siz hali Abror bilan gaplashmayapsiz. Shar'iy nuqtai nazardan sizga yo'nalish ko'rsatyapmiz. Qabul qilish qilmaslik insonni o'ziga xos. Inson bir narsani, kelib turgan rizqni, haromligini, shubhaligini bilsa, Alloh uchun shuni tark qilsa, Alloh unga kamida 10 barobar, bo'lmasa 700 barobar, bo'lmasa undan ortig'ini beradi. Chunki rizq Allohdan, xazina Allohda kamayib qolmaydi. Lekin ko'p odam o'sha kelib turgan narsasidan yo'qolib qolishligida shaytonning vasvasasiga uchadi. Ha, dedi, kambag'al bo'lib qolaman, och bo'lib qolaman, pulim qolmaydi, nima bo'laman? Nima bo'lasan? Tirik ekansan, rizqing bor, Alloh beradi. Iymon bo'lish kerak bu. Mana masalan, ba'zi san'at sohasi, san'at deydi ular endi. Qo'shtirnoq ichidagi san'at sohasi deyatganlar. Tashadi, ishi yomon emas. Ba'zilari qori bo'ldi. Qori Murod top qori bo'ldi. Ba'zilari ilm o'qiyapti. U ishi eski muxlislaridan o'nlab ortiq muxlislarga ega bo'ldi. Bu aslida dunyoda bu kerak narsa emas aslida. Lekin men demoqchi bo'lganim, siz shu kelayotgan rizqdan shubha ekanligini, kamida shubha ekanligini bilganingizdan keyin o'ylab fikrlashingiz kerak, o'rganishingiz kerak, keyin faoliyatni shariatga ko'ra amalga oshirish kerak. Subhanakallohumma va bihamdik. سوال يوم؟ نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونطوب إليك وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. أزلر معنا بوغن بزن
Shohijahon degan birodarimiz bilan suhbatimiz yakuniga yetdi. Inshaalloh balki Zoom'da kechqurun balki vaqt bo'lib qolsa yana suhbatlasharmiz. Nimadir gapingiz bormi? Yo'q. Inshaalloh bugungi suhbatimizni mana shu joyda yakunlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. يا رب العباد وانتشت روحي.